Assalomu alaykum MK Samandar kanali obunachilari, yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Juda ham ko'p obunachilarimiz Miner App ilovasini ishlatishar ekan. Men bundan xabarim yo'q edi. Direktdan, Telegramdan kelyapti, okay. Android uchun mana shunaqa platforma ishlab chiqarilibdi. Bitta obzor qilib bering o'zingiz. Bitta ko'ringlik deyishdi. Juda ham yaxshi, bugun sizlar bilan mana shu ilovani plus va minus tomonlarini sizlarga batafsil ravishda aytib o'taman. Xo'p. Yaxshi tomoniga keladigan bo'lsak, dizayner dizayn bunisi bo'ladi. Yomon emas, ya'ni bir xil programmalarga o'xshab huyovka. Mayli, ko'ramiz. Bu yerda qazib olish oson, daromadingizni oshirish va ko'plab qiziqarli kriptolarni tushunishga kirish uchun biz jamoaga qo'shiling. Qo'shilish xavfsiz va qimmat sarmoyangizni himoya qilish va so'nggi tendensiyadan xabardor bo'lish yordamida keng qo'llanmalarni toping. Xo'p, buni bilib oldim. Xo'p, endi hisob yaratish uchun birinchi bizdagi foydalanuvchi nomi, ya'ni nick, qanaqadir nick qo'yamiz va parol, pochta. O'zingizlarni pochtalarni qo'yasizlar bu yerga, menikini emas. Email pochtalarni va nickingizni maxfiy so'z deganiga parol o'ylab topasizlar. Misol tariqasida Samanchikbek 66 qilsam, misol uchun mana to'g'ri kelyapti. Bu yerga ham o'shani yozamiz va tamom. Va mana bu joydan hisob yaratishni bosib kirib ketishingiz mumkin bo'ladi. Tizimga kirishimiz bilan bizni juda ham oddiy va bir tiyinga qimmat tufda menyu kutib oldi va men buni bosib ko'rdim, ya'ni bu 4 soatda bir marta token ishlashingiz mumkin ekan. 3 часа на один клик. Все. Endi mana bu joyda Netbo tokenini sotib olib, tokendan daromad qilish ham bor. Asnamnoy mana shu ishni qo'llash kerak deb o'ylayman. Xo'p, qani o'zim sotib olib ko'raman, nima bo'lar ekan vaqt o'tishi bilan. Lekin do'stlar, undan oldin sizlarga eslatma, sizlarni sotib olishinglarni maslahat bermayman. Hammani puli o'zini bo'ynida. Bu tavsiya emas, bu obzor. Xo'p, Netbo tokenini sotib olish uchun mana shuni bizani MetaMask yoki de Trust Wallet kashlogimizga ulashimiz kerak bo'ladi. Mana bu saytni esingizdan chiqarmanglar. Ustiga bosgan holda hech qanaqasiga ulolmaysizlar yoki de mana bu joydan skaner orqali ulasangiz bo'ladi. Mana bu yerda o'sha elektron sovuq hamyoningizni ulab BNB ga Netbo tokenini xarid qilishingiz mumkin deb yozilgan. Xo'sh, qani men bu yerda iPhone telefonimda xarid qilib tekshirib ko'raman. Kashlogingizni ulaysiz, ichida BNB bo'lishi kerak va mana shunaqa shaklda BNB ni yozishingiz kerak, ya'ni bizda qancha BNB bor. Xo'p, yozamiz mana bu joyiga 07 tak 07 070 987 070 987. Xo'p, va buy tugmachasini bosib ko'ramiz. Xo'p, bu qani 070 o'zini qilaylikchi. Xo'p, mana o'tkinidek podverditni bosamiz. Ajdaniya tranzaksiya. Все, do'stlar, tokenlarimizni, xo'p, adashmasam mana bu joydan, xo'p, olsak bo'lar edi. Xo'p, import qilamiz va mana bizda tayyor turibdi. Va bularni yana qaytib narxi oshgan paytda sotib yuborsak bo'ladi, ya'ni mana shu saytning o'zida. Xudo xolasa listingga chiqsa, menimcha bo'lsa kerak. Qancha ko'p networkda sotib olsak, shuncha ko'p yaxshi. Ko'rib turganingizdek, hisobimdan sotib olib ko'rdim. Qani, ozgina kutichi nima bo'lar ekan.
400 dollarim qanchaga ko'payar ekan. Endi ilovaga qaytadigan bo'lsak. Ko'rganingizdek xarid qilib ishlatib ko'rdik. Qani ko'ramiz oxirida nima bo'lar ekan, qanday qulayliklari, qancha narxi oshar ekan yoki demashka bo'lsa 400 ga kuydim. Endi qolganlarini bilmadim. Mining orqali ular daromad qilib kelishayotgan ekan. Men pulini ham hisob ko'rdim. Agar xulasam, endi u mana boshimdan sizlar uchun kontentga hamma narsaga tayyormiz. Xo'p, profil bo'limiga keladigan bo'lsak, shaxsiy ma'lumotlarni, hisobni tekshirishni, parolni tiklash va mana bu joyda do'stlarni taklif qilish orqali, ya'ni havola orqali daromad qilishingiz ham mumkin ekan. Misol tariqasida birgina do'stingizni taklif qilsangiz, bir net bo'la olasiz. Bu so'mda 5000 so'm degani ekan. Xo'p. Endi bu yerda o'zi asosan pul solish kerak emas. Ishlaydiganlar bo'lsa, pul solib olishingiz hech qanaqa nima desa bo'ladi. Tavsiya qilinmasa ham bo'ladi, chunki 4 soatda bir marta ekan bu ilova, ya'ni bepul. Mana bu joydan tilini o'zgartirsangiz bo'ladi. Germaniya, Ukraina, Ispaniya, Italiya, Turkiya, Fransiya, O'zbekiston, Rossiya va Amerika tillarini qo'yishingiz mumkin ekan. Xo'p, mana bu joyda bosasiz. Programma unchalik qiyin ham emas. Xo'p, sizlar nima deysizlar? Qanaqa proyekt? Bo'lmaydiganmi? Ishlandi bo'lmaydiganmi yoki deb bo'ladimi? Shaxsan o'zimni fikrim bo'lmaydigan proyekt. Menga obzor uchun so'rashganda, men obzor qilib berdim. Ya'ni ko'rib bering deyishgani uchun. Yana qanday proyektlarni obzor qilib, batafsil yoritib berishimni xohlasangiz, kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldiring do'stlar.